Muazzin azon aytib bo'lgach, jami imomining oldiga bir devona sifat yigit keldi-da, hazrat, maylimi sizlar bilan birgalikda ibodat qilsam dedi. İmomning bu devonani xafa qilgisi kelmadi. Rozilik berdi. Faqat namozxonlarga xalaqit bermagan o'g'lim, burchakroqda ibodat qila qol dedi. Devona sifat yigit qisinibgina bir burchakka borib o'tirib, jamiyaga yig'ilayotgan odamlarni diqqat bilan kuzata boshladi. Namozxonlarga oldiniga havas bilan tikilayotgan yigitning avzoyi birdan o'zgara bordi. Endi u har bir kishiga ko'zlarini katta-katta ochib, hayratlanib qarar. Nigohlarida goh achinish, goh qiziqish, goh alam zohir edi. Oxiri ortiga tisarila-tisarila jamiyadan chiqib ketdi. Namoz boshlangan vaqtda esa yelkasida bir bog' o'tin bilan xalloslab qaytib keldi. Turtinib-surtinib bir burchakka o'tdi-da namoz boshladi. Har sajdaga borganida yelkasidagi o'tinlar taraqlab tushar. Namozxonlarni rohatsiz etar, atrofda bezovtalik boshlangan edi. Namoz tugadi. Jamiyadagilar g'alag'ovur qilib bir telbani jamiyaga kiritgani uchun imomdan norozi bo'ldilar. İmom nima gapligini tushuna olmay ko'zlarini jovdiratib turgan devona sifat yigitning oldiga kelib, sokinlik bilan tanbih berdi. Meni uyaltirding-ku, o'g'lim. Jamiyaga o'tin orqalab kelganing nimasi? Bu yer Allohning uyi. Bunda odobsizlik qilish mumkin emas. Yigit uyatdan qizarib ketdi. Ko'zlaridan alam yoshlari quyildi. Yelkasidagi o'tinlarni yerga taraqlatib tashlarkan, axir men sizlarga o'xshamoqchi bo'ldim. Jamiyaga faqat ibodat uchun kiriladi deb o'ylardim, ammo hamma yelkasida yuk bilan kirdi. Hech kim ibodat qilmadi, yelkasidagi yuki bilan ovora bo'ldi dedi va atrofdagilarning astag'firulloh, yo xudo o'zing asra. Bu jinniga jamiyada nima bor edi deya g'alag'ovur ko'targaniga parvo qilmay, odamlarni birma-bir qo'li bilan ko'rsata boshladi. Mana, ishonmasangiz o'zingiz qarang, mana bu odamning yelkasida bir qari kampir mingashib o'tiribdi. Mana bu odamning yelkasida tovuqlar bor. Bunisi yelkasiga chiroyli bir juvonni o'tkazib olgan. U ana bu odam yelkasidagi go'dak tinmay chinqirib yig'ladi. U odam go'dakni ovutish bilan o'ri bo'ldi, ibodat qilmadi. Tabiiyki, odamlar u ko'rsatganlarini ko'ra olmadilar. Jumladan imom ham. Ayrimlar xaxolab kula boshladi, ammo yigit qo'li bilan ko'rsatgan odamlarning ranglari quv o'chib, tillari lol, o'sal bir alfozga tushdilar. Ulardan biri sal o'ziga kelib, imomning qulog'iga nimadir dedi. Imom oldiniga yo'g'ay. Rostanmi dedi hayratlanib va biroz o'ylanib turgach, sekin yigitning oldiga yaqinlashib so'radi. Aytchi o'g'lim, meni yelkamda ham biror yuk bormi? Yigit imomdan ko'zlarini olib qochdi va jur'atsizgina, albatta, siz ham ibodat qilmadingiz. Yelkangizga semiz bir qo'y mingashib turibdi. U bilan ovora bo'ldingiz dedi. Yigitga diqqat bilan tikilib turgan imom bu gapdan so'ng qo'llarini ko'tarib faryod urdi. Hayhot, u to'g'ri gapiryapti. To'g'ri gapiryapti. Yo Alloh, biz gumrohlarni o'zing af et. Jamiyada do'st to'polon boshlandi. Odamlar qo'llarini silkitib, bir-birlariga nimalarnidir uqtirishar. Kimdir silkinib unsiz yig'lar, kimdir boshini changallab o'tirar, imom esa cho'kkalab qolgan. Tinimsiz o'zing kechir. O'zing kechir der edi. Ma'lum bo'lishicha, o'sha kuni imomning qurbonlikka atab boqayotgan qo'yi kasallanib qolgan bo'lib, imom jamiyada ham shuning tashvishi bilan band bo'lgan, hatto namoz vaqtida ham borgunimcha harom olib qolsa-chi degan tashvishli xayoldan qutula olmagan edi. Yelkasiga qari kampir mingashib turgan kishining onasi betob edi va u hozir kamxarjman, onam bandachilik qilib qolsalar marosimlarni qanday o'tkazaman degan tashvishda edi. Yelkasida tovuq ko'targan odam tovuq olish uchun bozorga ketayotgan bo'lib, yo'l-yo'lakay ibodat uchun jamiyaga kirgan, lekin fikri xayoli tovuq bozorida edi. Yelkasiga chiroyli bir juvonni o'tkazib olgan yigit yashirin ma'shuqasining visoliga shoshilar.